Mavzudan uzaqlaşmayımız. Bugün dünyada avtomobil sanoati o'sgani sari insonlarning yo'l transport hodisalaridan jabr ko'rish ehtimoli ham oshib bormoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, yer yuzida har yili 1-3 million odam yo'l transport hodisasi qurboni bo'ladi. 20-50 million odam esa jarohatlanadi va ularning ko'pchiligi nogiron bo'lib qoladi. Samarqandda ana shunda ayanchli avtohalokat ro'y berdi. Urgut tumani G'os mahallasi hududidan o'tuvchi ichki yo'lda haydovchi Lacetti rusumli avtomashinasini me'yoridan ortiq tezlikda boshqarib, 4 nafar fuqaroni urib yuborgan. Samarqandda Lacetti haydovchisi 4 nafar piyodalarni urib yuborishi oqibatida 2 kishining hayotiga nuqta qo'ydi va yana 2 kishi shifoxonada qolmoqda. Voqea viloyatning Urgut tumanida sodir bo'lgan. Avariya joriy yilning 25-oktyabr kuni tungi soat 22:30 larda Urgut tumani G'os mahallasi hududidan o'tuvchi ichki yo'lda yuz bergan. Holat shu yaqin atrofdagi xonadonlarning biriga o'rnatilgan kuzatuv kamerasiga muhrlanib qolgan. Unda aks etgan tasvirlarga ko'ra, haydovchi boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtomashinani G'os mahallasi yo'nalish bo'ylab tezlikni me'yordan oshirib boshqarib, ushbu yo'lning qatnov qismidan piyoda harakatlanib ketayotgan 4 nafar fuqarolarni urib yuborganini ko'rish mumkin. Urgut tumani G'os mahallasi hududidan o'tuvchi ichki yo'lda tezlikni me'yordan oshirib harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli transport vositasi shu yo'nalishda yo'lning qatnov qismidan borayotgan 4 nafar piyodalarni urib yuborib, yo'lning chap tomonidagi fuqaroning uyiga borib urilishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Yo'l transport hodisasida 2 nafar piyoda og'ir tan jarohati bilan Urgut tuman tibbiyot birlashmasida vafot etgan. 2 kishi shifoxonada. Hozir holat yuzasidan jinoyat ish qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ish qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.